Bismillahirrahmanirrahim. Umdatul Ahkam kitabından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz sıfatları hakkındaki ders. Al-Hadisul Hamis ve Tis'un 95. hadis. Abu Qatada el-Ensari radiyallahu anhudan rivayet kılınadı. O kişi aytadılar. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakra'u fil rak'ateynil ulayayni min salati zuhri bi fatihatil kitab ve surateyni yutawwilu fil ula ve yukassiru fil saniyeti yusmi'unal ayete ahyanan. Resulullah pişin namazının avvalgi iki rakatı da Fatiha surası ve yana iki sura okurdular. Yani Zem sura. Birinci rakatta uzunroq, ikkinchisi qisqaroq zam sura o'qirdilar. Peshindan avvalgi va ikkinchi rakatlarida. Ahyonan oyatlarni bizga eshittirib ham qo'yardilar. Demak, ya'ni maxfiy o'qish degani og'iz qimirlamasdan, og'iz yopilib o'qilish degani emas. Ya'ni og'iz qimirlaydi va hatto ahyonan ovoz ham chiqarib o'qilinadi. Ya'ni sukut qilib turmaganligini bildirish uchun. Va kan yaqra'u fil asri bi fatihatil kitabi va suratayn. Asrda bo'lsa, Fatihatil kitobni o'qirdilar va unda ham ikki sura o'qirdilar. Avvalgi ikki rakatida uni ham birinchisida uzunroq, ikkinchisi qisqaroq sura o'qirdilar. Va oxirgi ikki rakatlarda bo'lsa, ikkala namozda ham ya'ni peshinda ham asrda ham faqat Ummul kitobni o'qirdilar, ya'ni Fotihani. Demak, oxirgi ikki rakatda Zam sura o'qimasdilar degani chiqyapti hozir. Va kana yutawwilu fil rak'atil ula fi salati subh. Bomdod namozini ham birinchi rakatida uzunroq, ikkinchi rakatida qisqaroq o'qirdilar. Xo'p, umumiy ma'no shuma. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozda namoz o'quvchilarga umumiy maslahatga rioya qilardi. Ya'ni holatiga. Shuning uchun ham o'kishining odati Fotihadan keyin boshqa bitta Qur'on surasini o'qirdilar. Avvalgi 2 rakatda, peshin asrlarda odamlar chunki ibodatda avvalida g'ayratliroq bo'ladi. Shuning uchun boshida mana uzunroq, keyin qisqaroq, qisqaroq bo'lib qisqarib ketyapti-da rakatlar, ya'ni. Oxirgi ikki rakatlarda bo'lsa Fotihagagina kifoyalanardilar, zeriktirib malollamaslik uchun namoz o'quvchilarga. Demak, oxirgi ikki rakatda zam sura qilinmaslik hikmati shu deyapti. Va yana buni hikmatlaridan biri avvaldan uzunroq o'qishlikni namozda. Namozda ortda qolganlar yetib olish uchun, ya'ni jamoatga kelayotganda kechikkanlar ulgurib olishligi uchun birinchi, ikkinchi rakatlarda uzunroq o'qilyapti. Mana birinchi rakatda, ikkinchisida ham uzun o'qilinyapti. Qiroat kayfiyati va miqdorida. Hop, va inna waraa hadha at-tashri'il hakim min al-asrar wal hikam wal masalih ma yaj'alul mu'mina yatma'innu wa taqirru 'aynuhu. Mana bu shariatda shunaqangi hikmatlar bor, mu'minni xotirjam va ko'zini quvnatadigan. Va Allohning hukmiga bo'ysundiradigan, itoat qildiradigan mana shu hikmatlar bor deyapti. Hiya al-maqsidul asma min al-ibada, ana shu ibodatni asosiy maqsadi. Va kana sallallohu alayhi vasallam yaf'alu zalika aydan fi salati subh. Bonat namozi ham shunday qiladi. Birinchi rakatni ham uzun, ikkinchisini qisqaroq o'qirdilar. Va kana qiraatuhu fi zuhri wal asri sirran. Peshin bilan asrdagi qiraat bo'lsa sir edi. Illo ba'zi oyatlarda ahyonan jahriy qilib qo'yardilar, u kishi qiroat qilayotganliklarini bildirib qo'yish uchun. Odamlar ham u kishiga yana ergashib qiroat qilish uchun. Hop, aslida hikmati nima desa, peshin bilan asrni mana maxfiy qilinishligini ma'lum. Hikmati islomning avvalida mushriklar qiroatni eshitib qolsa namoz o'qiyotganligini azor berishardi, ya'ni. O'shanda majbur uyda ichida namoz o'qisa ham pichirlab namoz o'qilardi, ya'ni. Demak, o'zi shundan ham bilasizki, maxfiy o'qish degani ovozni butkul yutib yuborish degani emas. Maxfiy o'qish degani nima? Ya'ni shivirlab o'qish degani, ya'ni tashqaridagi odam eshitmaydigan darajada. Endi savol tug'ilsa-ki, bugun bu illat ketdi-ku masalan. Ana shu joyda hozir ko'p narsani yechib beradi. Bugun bu illat ketdi, ya'ni mushrikdan qo'rqmaymiz-ku uyimizda namoz o'qisak. Eshitmaydi tashqarida hech kim, hattoki kufr diyorida bo'lsak ham masalan. Va qo'rqmaymiz mushrikdan ovozimizni eshitgan taqdirda ham. Nimaga bugun ham maxfiy o'qishimiz kerak? Mana bu bizga hali bugun ko'p chiqayotgan muammolarni yechib beradi. Masalan, musulmonlar aytishyaptiki hozir, islomning avvalida soqol qo'yishardi.
Chunki o'shanda to'rtta beshta nasoniylar Bizantiyadan soqolni qirib kelgandi. O'shanga xilof qilib musulmonlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgandilar, soqol qo'yilasizlar, mana ular Bizantiyadan kelgan odamlar besoqol yurar ekan degandilar. Bugun endi u narsa yo'q-ku deyapti. Bugun yahudiy ham soqol qo'yaveryapti, moda qilib xristian ham soqol qo'yib yuribdi mana. O'sha uchun bugun endi ketdi bu illat, bugun kerak bo'lsa deyapti mana, aytyapti shunaqa deb hozir. Bugun soqol qo'ymaslik kerak bo'ladi, kerak bo'lsa deyapti. Xilof bo'ladi deyapti. Mana bu o'sha narsani tushunmaslikki, shariatda ya'ni islomni avvalida rioya qilingan illatlar shundaylikcha qolishi kerak ularni aksari. Mana bu yerda ham hozir islomni avvalida rioya qilinib maxfiy o'qilgan namozlar shundaylikcha maxfiyligicha qolib ketdi qiyomatgacha mana. Hech kim kelib aytolmaydiki, bugun hech kimdan qo'rqmaymiz, hamma namoz ovoz chiqarib o'qiymiz deb. Mana qasr namozi ham xuddi shunaqa. Alloh taolo aslida oyatda nima degan? In xiftum falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salat in xiftum an yaftinakum alladhina kafaru degan. Sizlar mana janglarda yursanglar, safarlarda kofirlar sizlarga ozor berishdan qo'rqsanglar, o'shanda namozni qasr qilib o'qisanglar gunohi yo'q degan. Endi bugungi kunda ozor berishdan qo'rqmaymiz-ku safarda yursak ham. To'liq qursak bo'lmaymi deganda Rasululloh sallamga shu savol berilgan. Umar radhiyallohu anhu berganlar. Hech kimdan qo'rqmaymiz-ku ya Rasululloh, safarda ham to'liq qursak bo'lmaymi deganda yo'q degan. Allohni bu sizlarga bu qilgan bir sadaqasi tamom, endi shu shundayligicha qoladi bu. Xuddi shunday, masalan aytdi-ku Safo bilan Marva o'rtasida yugurish ham. U yerda Hojar suv izlab yugurgandiki, biz nimaga yuguryapmiz u yerda? Yoki Ka'ba atrofida tavof qilishda yelkamizni ochib yugurish. Sahobalar mushuklarga quvvati borligini ko'rsatib qo'yish uchun yurganki, biz nimaga yelkamizni ochib yuguramiz? Bu bildiradiki, islom avvalida joriy bo'lgan ibodat shu islom oxirigacha shunday qoladi. Hech kim kelib uni bugun bugun unday emas, kecha unday edi, bugunga tushmaydi, kechaga tushmaydi degan gap bo'lmaydi bu. Bu tagida keyin aslida o'sha islomni qiyomatgacha qanday rivojlanganligini eslatish yotadi uni tagida. Sahobalar namozni ham qo'rqib o'qigan mana. Uyini ichida o'tirsa ham hattoki. Pichirlab o'qigan ovozini chiqarmay. Ana shunaqa zamonlardan o'tgan islom degan bir narsa yotadi uni tagida. Eslatma yotadi ya'ni. O'sha uchun bu namozlar shundoqlikcha sir qilib qoldirilgan. Hattoki o'sha illatlar ketsa ham. Xo'p, endi shom qubtonlarida nima ovoz chiqarib o'qilingan desa, chunki odatda uxlagan ular unda. Kechqurunlari uxlagan mushuklar, ya'ni hamma hozirgidek kechasi ko'chada izg'ib yurmagan, uxlashgan. Shuning uchun xotirjam keyin ovoz chiqarib o'qilavergan. Mana bu ham endi asli dalilki, islomda o'sha kufr diyorida yashayotgan odamda toqati yetganicha amal qilishligiga. Kufr diyorida. Chunki mana hozir namozga hattoki o'zgarish kirib qoldi. O'sha toqat uchun. Mana toqat o'sha ketgan zahoti, illat ketgan zahoti, toqat kelgan zahoti. Hukm ham o'zgarishligiga dalil bu. Toqat kelgan zahoti hukm o'zgaryapti. Mana qarang, peshinda ya'ni ovoz chiqarib o'qimaya deyapti-da, toqating yo'q chunki kofirlar azob beradi. Xo'p, kechasi kelgandan keyin, ya'ni ozroq bo'lsa ham toqat bor-ku endi mana. Ovoz chiqarib o'qishlikka imkon bor ya'ni. Haligi mushriklar eshitmaydi. Shu zahoti haligi asliga qaytilyapti yana. U nima? Asl namoz ovoz chiqarib o'qilish kerakligi. Yani bu da haligi dalilda haligi kufr diyorida yashayapman deyish insonni tamomiy endi aytdi-ku yotib olishga haligi huquq bermaydi. Hamma narsani bo'ldi, hozirga bo'lmaydi deb yuborishga. Hattoki mana namozda soatiga qarab haligi qay darajada imkon borligiga qarab ruxsat yoki kenglik yoki asl hukmga qaytish o'zgaryapti mana. Har bir juzida ya'ni ibodatlar o'zgaryapti. Demak, bunda ham qolgan amallarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bir narsaga amal qilishga imkon topilgan zahot qilish kerak bo'ladi. Xo'p, hadisda olinadigan ahkomlar. Mashru'iyatul qira'a fi ba'd al-Fatiha fi rak'atayn ulayayn min salati zuhri wal asr. Peshin va asr namozlarini avvalgi 2 rakatida Fotihadan keyin qiroat qilish shariatda borligi deyapti. Ya'ni Zam sura avvalgi 2 rakatida. استحباب الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأخريين منهما. Endi oxirgi 2 rakatda bo'lsa Fotihagagina kifoyalanish mustahabligi deydi. Ana bu joyi endi to'xtatilishi kerak bo'lgan masala. Ya'ni aytayaptiki, mana peshinning oxirgi 2 rakatida, asrning oxirgi 2 rakatida Fotihaga cheklanish u nima? Kifoyalanish shartmi yoki mustahab deyaptimi? Bizning Hanafiy mazhabda nima deydi?
Fotihani o'zinigina o'qish undan oshiqcha qilmaslik shart deydi. Hattoki Fotihadan keyin boshqa zamsur o'qib yuborsangiz 3-chi 4-chi rakatlarda sajda sahv qilasan deydi. Shart deydi, ya'ni Fotihani o'zinigina o'qish, boshqasini o'qimaslik deydi. Aslida esa unday emas. Aslida 3-chi 4-chi rakatlarda ham qiroat qilsa bo'ladi. Peshinda, asrda, shomda, xuftonda 3-chi 4-chi rakatlarda qiroat qilsa bo'ladi aslida. Faqat Rasululloh odatiy qilgan ishlari, aksar qilgan ishlari qiroat qilmaslik bo'lgan, yengillatish uchun. Shu uchun uni mustahab deyapti mana. Oxirgi rakatlarda qiroat qilmaslik Fotihadan boshqa. Lekin aslida qilsa bo'ladi. Bo'lishligiga dalil birinchidan Imom Muslimda sahih hadis kelgan. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan Alloh alam u kishi aytganlarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshin namozida mana qarang. Avvalgi 2 rakatida 30 ga yaqin oyat o'qirdilar degan. 30 oyat miqdoricha qiroat qilardilar. Tushunarlik. Ammo peshinni oxirgi 2 rakatida bo'lsa degan. 15 oyat, ya'ni shuning yarimi 30 da. 15 oyat miqdoricha qiroat qilardilar degan. Har bir rakatida, ya'ni. Demak, qarang. Agar peshinni oxirgi 3-chi 4-chi rakatlarida Rasululloh 15 oyat miqdoricha o'qiyotgan bo'lsalar har bir rakatda. Bu degani aniqki Fotihani o'ziga kifoyalanmayapti degani. Fotiha chunki necha oyat? 7 oyat. Demak, salkam Fotihachalik yana bitta sura zam qilyapti degani. 3-chi rakatga, 4-chi rakatga alohida, ya'ni. Asrda bo'lsa deganlar. Ana shu peshinni oxirgi 2 rakatida 15 oyat o'qidilar-u. Shu miqdoricha asrda avvalgi 2 rakatida o'qirdi deyapti endi. Avvalgi 2 rakatida asrda. Asrda oxirgi 2 rakatda bo'lsa shuni yarimini o'qirdilar, ya'ni 7 oyatdan o'qirdilar degan. Ha, demak, mana asrda oxirgi 2 rakatda zam sura qilmayapti degani. Asrda oxirgi 2 rakatida zam sura qilmayapti degani. Avvalgi 2 rakatida qilgan zam surasi esa bu peshinni oxirgi 2 rakatdagi zam surasi miqdoricha bo'ldi. Ha, demak, aniq bo'ldiki, peshinni oxirgi 2 rakatida zam sura qilganlar mana. Bu Sahih Muslimda kelgan hadis. Xo'p, demak, hozir mana bu yerda qilmasdilar degani odatda qilmasdilar, lekin qilma degani emas mutlaqo bu. Ya'ni qilish ham mumkin, u ham bor. Shunga binoan agar bir kishi o'qib qo'ysa oxirgi 2 rakatda zam sura sajda sahv qiladi degani emas bu. Chunki bu odam bir harom ishni qilmadi-ku, yoki bir makruh ishni qilmadi bu odam. Sajda sahv lozim bo'lmaydi unga. Borgan joyi mustahab bo'ladi o'qimaslik, ya'ni. Tatvilu rak'atil ula ala thaniya, oxirgi 2 rakatdan birinchi rakatni uzunroq qilinish kerak. Peshinda ham aslida ham shunaqa dedik. Ya'ni avvalgi rakat keyingi rakatdan uzunroq bo'lsin. Sibabul isror bi hatayni salatayn. Ana shu 2 rakatda sir qilish mustahabligi deyapti bu yerda ham mana. Vojibligi emas. Biz Hanafiy mazhabda uni ham shunaqa deydi. Ya'ni agar maxfiy namozni oshkora qilib qo'ysang, bu vojibga xilof qilgan bo'lasan. Shuning uchun sajda sahv qilasan deydi. Sajda sahv lozim bo'lib qo'ymaydi oshkora o'qish bilan. Dalil Rasululloh goh-gohida ovoz chiqarib qo'yaptilar mana. Ovoz chiqarib qo'yishlikni o'zi bilan sajda sahv lozim bo'lib qolish kerak agar vojib bo'lsa bu sukut qilish. Ya'ni bitta xilof bo'ldimi nima bo'lish kerak? Sajda sahv lozim bo'lib qolish kerak. Rasululloh bo'lsa goh-gohida ovoz chiqarib qo'yaptilar, eshittirardilar. Shuning uchun ham masalan sahobalar bilganda Rasululloh peshinda qaysi surani o'qirdilar, asrda qaysi surani o'qirdilar. Holbuki u maxfiy namoz. Qayerdan bilishardi sahobalar Rasululloh peshinda qaysi asrda qaysini o'qishini desa, ana shu ovoz chiqarib o'qirdilar. Yo'g'ida ya'ni. Umumiy tarzda berkitish bo'lsa u mustahab xolos ya'ni. Hop. Javazul jahr bi ba'd al-ayat, ba'zi oyatlarni jahriy qilib qo'yish joizligi, xosatan ta'lim maqsadida. Ya'ni qiroat qilibman mana shu surani o'qiyapman degan maqsadda. Sebab tatvil rakatul ula al-sani min salati subh, bomdat namozidan birinchi rakat ikkinchisidan uzunroq bo'lish kerak. Imom Navoiy aytganlarki, al-wajhu as-sani annahu yustahabu tatvilu qira'a fi rakatul ula qasdan va hada huwa al-muhtar. Ya'ni birinchi rakatda uzunroq qiroat qilish bu qasdan mustahab. Ya'ni tasodif uzun qilgan emas-da buni. Qasdan uzun qilganlar. Shu mustahab deyapti. Hada huwa al-muhtar va huwa al-muwafiq li zahiri as-sunnah. الحديث السادس والتسعون 96 حديث جبير بن مطعم رضي الله عنه دان رواية قلنا مشاهدتلار پیغمبر صلى الله عليه وسلم دان اشتم شام نمازدا تور سورسنا قراءت قلیت کردی کلارنا تور سورسنا دیمك ازون سورة بو اصلا یعنی کچکینه گنه سورة مز جده هم ازون سورة
Mana bu dalilki shomning vaqti ham bizda haligi aytishganidek shu 3 rakat namoz o'qib olgan miqdorichalik qisqa vaqt deydi. Unaqa darajada qisqa vaqt emas. Shomning vaqti xufton vaqtigacha cho'ziladi. Chunki Tur surasini o'qiyapti hozir shomda mana. المعنى الإجمالي العادة في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يطيل القراءة في صلاة الصبح ويقصرها في المغرب ويتوسط في غيرهما من الصلوات الخمس رسول الله عادت لها عصد بومدات نماز قراءة أزون قلش شام ده إسا خسقراء قلش بوين باشق نماز لرد أزون راق وطاچ قلش بوين لكن منا بو عادتنا جاهد تركق لرد لرد أصل حق أزون أخش بوين نماز ده خسقراء مخ قوين وقت لر بولرد mana bu joizligini bayonini uchun bo'lardi. Va boshqa maqsadlar ham bo'lardi. Jumladan mana shu hadis ham shunday. Shom namozida Tur surasini o'qiyaptilar. Bu aslida mayda suralarda uzunlaridan hisoblanadi deyapti. Tivalil mufassal. Tivalil mufassal degani kichkina suralarda uzunlaridan sanaladi Tur surasi. Shunda hozir shomda o'qiyaptilar. Ma'qodna hadis anal mashhur huval jahr fi salatil maghrib. Demak shom namozida jahri o'qiladi. جواز إطالة القراءة فيها مدهم قراءة أزون قليش جائز الحديث السابع والتسعون تقصن يتنش حديث براء بن عازب رضي الله عنه من رواية قلنا ده فغنبار صلى الله عليه وسلم بركن سفر ديد لار إشاء الآخران يعني خبطان أقود لار برنش ركعة ده والتين والزيتون أقود لار برار كشن رسول الله تن ده قراءة ده آواز ده گزرلگين اشتما گندهم ديبت لار demak xuftonda vattinni o'qiyaptilar mana bu muoz roziyallohu anhuga buyurganliklari ham shu aslida aynan anta min vashamsi va duhaha degan qani san o'qisang bo'lmaydimi vashamsi va duhahani va laylini deganlar demak xufton qisqa o'qiladigan namoz chunki odamlar charchagan vaqt ya'ni suratu tin min qisoril mufassal tin surasi mayda suralarning qisqalaridan hisoblanadi bu odatda ana o'sha shom namozida ham o'qiladi deyapti. Va payg'ambarimiz uni xuftonda ham o'qidilar. Chunki unda safarda edilar. Safarda albatta yengillik, osonlikka rioyat qilinadi, mashaqqat bor, qiyinchilik bor deb. Shuning uchun ham tur rakatlik namozlar ham qasr qilinadi safarda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musofir bo'lsalar ham xushuvga bois bo'lgan narsalarni tark qilmadilar. Ya'ni xushuvga undovchi narsalarni. Ya'ni u nima? Mana bu yerda hozir tanbih beryaptiki, demak, namozda haligi xushu qilib o'qishga albatta qiroat ta'sir qiladi. Qalbni hozir bo'lishligiga, Qur'on eshitishga albatta qiroat ta'sir qiladi, shuning uchun ovozni yaxshilash kerak Qur'on namoz qiroatida. Bunga ochiq hadisda ham amr kelganda, zayinu bil Qur'an, zayinu aswatakum bil Qur'an. Ovozlaringni Qur'onda go'zal qilinglar. Yoki bitta hadisda aytdik-ku, laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Qur'onni go'zal tag'anniy qilmagan bizdan emas deganlar. Ya'ni ohang bermagan. Demak, nimaga Qur'onga ohang berish kerak desa, mana bu endi bizni boshqa bitta katta bir aqidaga olib kiradi. Da'vatdagi manhajga olib kiradi. Bu nima? Ya'ni bir narsa o'zi shirinku, qabul qilsang qabul qil, bo'lmasam bor yo'qol degan narsa noto'g'ri demak. Masalan, Qur'on o'zi mu'minga shundoq ham shirinku, to'g'rimi? Ya'ni Qur'onni ovozini bir kishi go'zal qilsin, bir kishi oddiy gapirgandek qilib o'qib bersin. Qur'on mu'minga shundoq ham shirin. Xosatan ma'nosini tushungan, aql qilgan odamga shundoq ham maqbul o'q Qur'on. Kim o'qsa ham. Lekin endi o'sha maqbul-ku deb shundoqligicha uni odamlarga taqdim qilinavermaydi. Aytamiz-ku masalan, mana go'sht. Shundoq qaynatib bersangiz ham go'sht, o'sha go'sht o'sha. Endi shu shuna qaynatib, shuni sasitib olib kelmaydik tovoqqa solib yeysan, shuni go'shtni nima qilibdi deb. O'shanga hali ziravor sepib beradi, ustiga bir narsalar to'g'rab beradi, odam keyin hali yaxshiroq ishtaha bilan yeydi o'shani. Mana bu ulamolarda shuning uchun bir gap borda. Al-haqqu murra fala tazidhu mararatan bi uslubik deyishadi. Eng katta da'vatda kerak bo'lgan narsa ana shu. Haq o'zi achchiq narsa masalan, hamma biladi, o'zimizda maqol bor-ku, haqiqat achchiq bo'ladi degan. Haq o'zi achchiq deydi. Endi shuni achchiqligini uslubing bilan yana achitma deydi. Haq o'zi achchiq narsa, shuni uslubing bilan battar achitma. Ya'ni hali chiroyliroq qilib bayon qil haqni. Mana bolalarga dori berishda achchiq dorini shirin qilib beriladi-yu.
Açık narsa, lekin endi uni yana da açtıp berish kerak emas ki endi xo'p. Ana shu xavorijlardagi yomon tomon ana shu. Ularda haq bor, haq yo'q emas xavorijlarda. U tavhid deydi, Alloh hukmi deydi, boshqa deydi. Gap yo'q unga. Lekin bu uslubda berilmaydi-da, o'zi achiq narsa. U achiq o'zi tavhid degan gap, Alloh hukmi degan gap. Endi yana achitib uni ustiga qalam prinsipi bermaydi-da uni. U narsa ana shu xato bo'ladi. Demak, o'sha da'vatda kerak bo'lgan narsa mana. Qur'on qiroatida hattoki Rasululloh shuni rioya qilishga buyuryaptilarmi? Da'vatda batariqa aloq kerak u. Qur'on chunki Allohning kalomi. Hatto demak, Allohning kalomini ham bunday chiroyliroq qilib bermasangiz, odamlar qabul qilmaydi. Sizniki esa batariqa aloq, surib tashlasadi. Agar sam deb chiroyliroq qilib berilmasa o'sha gapni, ya'ni. Shuning uchun mana hozir qiroatni Rasululloh go'zal qilyapti. Hatto hech kim unaqangi go'zal qilganini eshitmaganman, deyapti. Sahobiy aytayapti, baro. Aslida Rasulullohni ovozini eshitishga ham hamma ish qivoz edi. Hech kim bezormas edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ovozlarini eshitishdan. Xususan u namozda turgan sahobalar yana. Lekin yanada o'sha qabul qilishga moyil bo'lishlik uchun shunday qiroat qilyaptilar. ما يخاض من الحديث جواز قراءة قصار المفصل في صلاة العشاء خطان نماز دميك قصة سورة الأوقش جايز أن الأحسن تخفيف الصلاة في السفر دميك سفر ده نماز هنجلاتش يخشي مسافر الله خوالاتك راي قلش كريك أغاد شو لارده إمام بوسا إمام من أزون أوقشك رغبات بوسا هم هنجلاتش كريك استحباب تحسين الصوت في القراءة ولو في الصلاة نمازده بزهام قراءة أوازي غزال قلش مستحب لغي چونك بو خشو و خضوغة اندهده شندن اندى منا مسألة جم كرب بارامز اندى بو جدا محل نظر بوغم مسألة بو دائم منو يانا تكرار گپره و رأبزو چونك حقيقتن هر طمانگه تارت قلس بوله دنگه مسألة دعوت ده نشيد خوش شو مسألة جي يانا اب کرده بزنه بو ashula emas, u tushunarli ku musiqa, tushunarli ku narsa ya'ni. Lekin masalan da'vat mazmunini yanada kuchaytiradigan nashida qo'yish. Bu agar o'sha ma'no rioya qilinsa, mana shu ma'no. Ya'ni u haq masalan o'zi achiq. O'shani endi odamlarga qabul qiluvchiroq bo'lishligi uchun ustiga bir shakar sepib bergandek bir ma'no rioya qilinsa, bu bo'ladi demak. Sharti o'sha dars asosidagi oyatga, hadisga xaraqit bermasligi kerak. Ya'ni o'shani hali ma'nosini buzib eshitishda odamni chalg'itib yuboradigan darajaga olib bormaslik kerak. Va buni botil bilan, botilni bu bilan sehrlanmaslik kerak. Endi buni hali boshqacha ma'noda qo'llaydi. Mana o'zi gapirayotgan gapini o'zi botil, tayini yo'q, lekin o'shani hali bitta musiqa qo'yib yuboradi tagiga, qarabsizki, hali odamlar yig'lab eshitib yotadi keyin. Bu ma'noga ham ishlaydi. Bu o'sha sehrda bu. Bu o'sha sehr bu. Haligi Rasulullohning hadislarining ma'nosi ham shu inna minal bayani la sihran deganlar. Bayonda sehr bor degan. Ya'ni ana shu uslub bilan odam yo sehrlanadi yo haydaladi, quvladi. Bugun kunda xosatan mana bu narsani internetda juda katta roli bor. Masalan, qo'yilayotgan darslarni internetga qo'yasiz. Shuni hali qo'yish uslubida juda katta ahamiyat bor. Odamlarni jalb qilish shunga yoki haydash o'shundan. Qo'yish uslubida. Ya'ni masalan, unga qo'yilayotgan nom, mavzu, hatto shu katta rol o'ynaydi-da. Mavzu qo'yish hattoki bir masalaga, mana bitta dars kimda bitta mavzu qo'yish oddiy narsa aslida. Lekin juda katta rol o'ynaydi shu. Odamlar shuni eshitish yoki eshitmasligiga. Mavzu qo'yish, nom qo'yish odamlarni bir jalb qiladigan chiroyliroq bitta nom qo'yiladi. Bu hech kimni rioyasini qilish emas bu, yoki hech kimni hali dinni unda yashirish emas bu, yoki odamlarni aldab olib kirish emas bu, balki Alloh buyurgan narsa. Ana shu aslida da'vatdagi hikmat deyiladi. Chiroyli bitta nom qo'yadi, hammani quvib solmaydigan yoki hali hammani bir ustidan kulishiga majbur qilmagandek qilib bir yoziladi masalan. Oddiy bir imloviy narsami u? So'zlar hammasi yoziladi albatta ya'ni. Ikkinchisi endi o'shanga qo'yilayotgan masalan hali suratlar nimada qo'yilayotgan, internetda darslarga qo'yilayotgan rasmlar, suratlar albatta bu ham rol o'ynaydi. Odamlarni jalb qiladigan surat
rasm, qo'yilish va u albatta islomni haligi chegarasidan chiqmaydigan darajada. O'sha narsalarga albatta bir rioya qilinishlik kerak. Hammasi mana shu ma'nolardan kelib chiqadi. Ya'ni xushuvga va huzurga undash kerak. Xushuvga va huzurga, ya'ni odamlarni jalb qilishga, hozir bo'lishligiga, qalbi hozir bo'lishligiga undash kerak. Xo'p, al-hadisus 98. 98-chi hadis. Oysha radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni sariyaga bosh qilib jo'natdilar. Ya'ni lashkarga bosh qilib jo'natdilar. Va u odam ashoblariga namozda imom o'tardi. Endi mana shu joy muhimda. Islomda amirlar imomlar bo'ladi. Imom odam o'sha mas'uliyatni his qilish kerak, ya'ni amirlar imomlar, imomlar amirlar bo'lgan aslida. Hozir mana imom amir bo'lyapti. Yoki amir imom bo'lyapti. Aslida shuning uchun ham sahobalar Abu Bakr radhiyallohu anhuni xalifaligiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ishora deb Rasululloh Abu Bakrni o'zlari hayot bo'lib turib 2 marta imomga o'tkazganliklaridan shunga dalil olganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari hayotliklarida 2 marta Abu Bakr radhiyallohu anhuni imomlikka o'tkazganlar. Ana bu dalilki, demak, Rasululloh imomatni Abu Bakrga topshiryaptilar. Shuning uchun sahobalar shundan tushunishganki, Rasululloh dinimizni, ya'ni oxiratimizni Abu Bakrga topshirganda imomlikdi. Biz endi dunyoyimizni, ya'ni xalifalikni Abu Bakrga topshirmaymizmi deyishgan. Shundan dalil olishgan. Demak, imomat bu xilofat degani. İmamat bu xilofat degani. Ana shu kishi imom o'tardi Rasululloh amir qilgan odam. Bir sariyada imom o'tardi ashoblariga hamma namozini oxirida qul huvallohu ahad bilan tugatardi. Ya'ni bu hozir boshqa rivoyatlarda kelgan faqat shu qul huvallohu ahadni o'zini o'qirdi degani emas, mana tugatardi deyapti shu bilan. Ya'ni Fotihani o'qiydi, boshqa sura o'qiydi-da yana keyin qul huvallohu ahadni o'qib qo'yadi. Har rakatda oxirida. Ya'ni qo'shib qo'yaveradi. Xo'p, shuning uchun kelganda haligi ashoblari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytganki, Rasululloh bunga ayting, yo o'sha boshqa surani o'qisin, yo ixlosni o'qisin. Nimaga ikkalasini qo'shaveradi har doim degan. Har doim ikkalasini qo'shaveradi shu ixlos bilan boshqasini qo'shaveradi degan. Shundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Saluh li ayyi shay'in yastamu zalik" degan. So'ranglarchi, nima uchun shunday qilar ekan? Ana bu yerda haligi mushkulotlarda o'sha ishkaldi chiqargan odamning niyati muhimligi dars bo'ladi bu. Mushkulotda, ya'ni bir muammo chiqqan paytda ana shu odamning niyati muhim. Ya'ni u so'ra, nimaga nima qildi bu gapni? Nimaga gapirdi shuni? Nega shunaqa qildi? Rasululloh hozir ana o'sha odamning o'zini niyatiga, irodasiga havola qilyaptilar. Fasalu odamlar so'rashdi. Faqol aytdilarki, haligi odam aytdiki, li'annaha sifatur rahman azza va jalla fa ana uhibbu an aqra'aha. Bu Rahmonning sifati, men shuni o'qishlikni yaxshi ko'raman dedi. Ya'ni qul huvallohu ahad Allohning sifatlari hammasi, boshdan oxirigacha Ixlos surasi. Shuning uchun men buni o'qishlikni yaxshi ko'raman deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, akhbiruhu anna Alloh taolo yuhibbuhu. Unga ham xabar qilinglarki, Alloh uni ham yaxshi ko'radi dedilar. Demak, bu odam chunki ixlosni yaxshi ko'rgan, tavhidni ya'ni ana shu uchun Alloh uni ham yaxshi ko'radi deyaptilar. Xo'p, agar bu odam masalan u surani bir qisqaligi uchun qilgan bo'lganda bu gap gapirilmasdi unga. Qisqaligi uchun o'qiganda yoki shunchaki bir ohangi uchun surani haligi talaffuzidagi go'zallik bo'ladi-da. Ko'pincha arab tilini bilmaganlar suralarda o'shasiga mahliyo bo'ladi. Uni talaffuzidagi go'zallikka. Masalan qisqa suralarni qarasangiz mana Kuvirot haligi talaffuzida ham hammasi ham go'zal suralarda aslida, lekin u talaffuzida boshqacha bir haligi ma'no nima bor, ko'rinish bor. Ida shamsu kuvirat va ida nujum munkadarat va haligi hammasi o'sha TT'lar bilan tugashi suralarda, ya'ni bu qofiyadagi go'yoki ya'ni o'sha uchun yaxshi ko'radi masalan ba'zilar surani eshitganda, ma'nosini tushunmaydi o'zi. Demak, u narsa haligi bu fazilatni bermaydi hozir. Rasululloh mana bu kishiga uni ichidagi mazmunini tushungani uchun o'sha fazilatni beryaptilar. Al-ma'na al-ijmali amara an-nabiy sollallohu alayhi vasallam ba'd ashabihi ala sariya ma min adatil umara annahum humul a'imma fi as-salat. Mana amirlar imom bo'lardi va mufti bo'lardi deyapti amirlar. Chunki ularning ilmi, dini, fazli bo'lardi.
Haligi odam Qulhuvallohu ahadni o'qirdi. Har namozni shu ikkinchi rakatida Qulhuvallohu ahadni o'qirdi. Ular g'azotdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga qaytganlaridan keyin mana shuni zikr qilishdi. Faqola aytdilarki, so'ranglar undan nimaga qilar ekan dedilar. Shunchaki tasodifmi yoki boshqa bir doi bormi? Ya'ni shunga chaqiradigan bir uni uzri bormi? Haligi amir aytdiki, men mana buni Rahmonning sifatini o'ziga olgani uchun qildim dedi. Men shuni takrorlashni yaxshi ko'raman dedi. Rasululloh shu shunda ushbu ma'noni aytdilar, unga xabar qilinglar, ana shu surani muhabbat qilib Rahmonning sifatini takror-takror o'qigani uchun Alloh ham uni yaxshi ko'radi dedilar. Va alaham min fazilat deydi. Ana bu endi qanday ham bir fazilat bo'ldi kishiga. Bu yerda bir ma'no bor. Ko'pincha shu uslubni bugungi kunda ba'zilar tutib oladi. Ko'pincha mana hizbdagilardan eshitasiz shunaqangi uslubni. Mana qaragin, sahobalar hamma narsada shu qayerda dalil bor ekan deb turmagan-ku deydi. Bugun masalan bir narsalar chiqarib olishyapti, har xil gap so'zlar dindan deb. Qani dalil desangiz, hamma narsaga ham dalil bo'lavorish kerak emas deydi. Qani qayerdan olding bu gapni endi? Siz aytadiki, mana qara sahobalar hozir shu sahobiyga kim aytdi shu gapni? Ya'ni Fotihani har rakatda o'qi deb. Qur'onda shunaqa oyat bormidi? Yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari bormidi deydi? Yo'q. Sahobiy o'z boshimchalik bilan qildimi? Mana dalilsiz amal qilish deydi. Bunaqa narsalar ko'p. Sahobalar o'zicha bir ishni qilib yurardi. Mana Bilal radhiyallohu anhu har tahorat qilganda o'zi 2 rakat namoz o'qib yurardi. Keyin Rasululloh oxiri kelib so'radilar, "Sen nima ishing bor jannatda? Men seni oyog'ingni, ovozingni eshitayapman" deganda Bilal aytdilarki, "Yo, men har rakat tahorat qilsam 2 rakat namoz o'qiyman" dedi. Sahobalarda bunaqa ishlar ko'p edi. Endi Rasululloh sizdan bexabar sahobalar bir ishlar qilib yuribdi. Unga asli Qur'ondan oyat yoki xos bir hadis yo'q. Shuni endi olib olishadiki, bugun ham o'z boshimchalik qilishiga. Hamma bilgan ishini qilib yuraveradi. Nima desa, uni sahobalar ham qilib yuraverganku deydi. Aytyapmizmi masalan, sakrab zikr qilishga. Sahobalar sakrab zikr qilganmi desangiz, yo'q deydi. Tamom bidat unda desangiz, yo'q, shoshilmasdan deydi. Sahobalar qilmagan ish hammasi bidat qolavermaydi. Nimaga desa, mana sahobalar o'zlari deydi, Rasululloh qilmagan ishni qilgan. Shu gap endi to'g'ri bo'ladimi endi? Nima deb javob beradi buni desa, vahiy zamoni bilan bugunni farqi bor. Ana shu bu yerda hozir masalan yechimi. Bu sahobalar zamoni vahiy zamoni edi. Mana Rasululloh bilib qolaverardi shuning uchun ham. Ya'ni uni Rasululloh bilmasalar ham Alloh bilib turgandi. Jabr radhiyallohu shuni aytgan-ku, "Kunna na'zil wal Qur'an yanzil" degan. Biz azil qilardik, Qur'on tushardi degan. Rasululloh qarab turardi demayapti mana Jabr radhiyallohu ham. Rasululloh qarab turardilarda indamasdilar demayapti azil qilganda. Rasululloh bilmaydi. Qayerdan bilar Rasululloh xotin bilan azil qilayotgan odamni? Alloh bilardi. Rasululloh bilmasalar ham. Oyat tushmadi shunda mana deyapti. Biz azil qilaverardik, Qur'on tushaverardi deyapti. Ya'ni Qur'on tushaverardi degani qaytarib oyat tushmasdi. Qaytargan oyat tushmasdi, ya'ni Alloh bilib turibdi deb qilaverardik. Sahobalar shunga ishongan. Hozir vahiy zamoni. Haligi oyat hali tushgani yo'q. Bugun dinim tamomiy qildim, ne'matim to'ldirdim degan oyat tushgani yo'q hali. Demak, hali din kuchayaveryapti, hali ko'payaveryapti dinning ahkomlari. Shuning uchun sahobalar qilaverardi, qilaverardi. Haligi oyatda ham shunga tasdiq bor. La tasaluna ashay'in tubdalakum tas'ukum va in tasalu anha hayna yunzalul Qur'an tubdalakum. Har narsalarni so'ravermanglar. Agar Qur'on nozil bo'lib turgan vaqtda, ana shu lafzni qarang mana. Vahiy zamonida, ya'ni har xil narsani so'ravursanglar, o'zlaringa oshkor qilib qo'yinglar-da, keyin yomon bo'ladi. Ya'ni farz bo'lmagan narsani ham boshlaringa olib kelib farz qilib olasizlar. Shuning uchun nima qilinglar? Qo'yinglar, Alloh bilib turibdi, nimani o'zi chiqarish kerak bo'lsa chiqarib qo'yadi shunaqa. Ana shu narsani sahobalar bilgan edi. Shuning uchun ham Qur'on nozil bo'layotgan vaqtda Allohga topshirib qo'ygandi. Qilaveramiz, nimani qilsak xato bo'lsa tushadi. Endi buni chiqarib olib bugungi kunda u Qur'on tushgandan keyin, xususan haligi oyat tushgandan keyin, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum" oyati. Bugun sizlarga dinimni komil qildim degan oyat tushgandan keyin, kim kelib endi yana buni chiqarib olaveradi? Hammasini sahobalar qilavergan-ku deb. O'tirishda dinni tuturg'i qoladimi? Hamma chiqib tinasan qo'shaversa yaxshi bo'ladi. Dinni tayin qoladimi unda? Demak, muammo ana shunda, shundan ajralinadi. Sahobalar zamoni boshqa, vahiy zamon. Bu bugundan keyingi zamon boshqa. Xo'p, man ukhod min al-hadis jawaz qiroati qisor al-mufassal. Demak, qisqa suralarni qiroat qilish joiz ekan. Hatto fi g'ayri salat al-maghrib min al-faro'id va shomdan boshqa farzlarda ham, qaysida bo'lsa ham, ya'ni qisqa suralarni o'qish joiz. Fadl suratul ikhlas va istihbab qiroatiha anna tafzil ba'd al-qur'ana ala ba'd عائد لما يحتوي عليه المفضل من تمجيد الله تعالى وثناء عليه. Demak,
Qur'on suralarini ba'zi ba'zidan afzal bo'lishi mumkin ekan. Afzal bo'lishi mumkin ekan va buni afzalligi nimaga qaytadi? O'sha afzal qilingan sura Allohni maqtovi, unga bo'lgan sanoni o'z ichiga olganligiga qarab bo'ladi afzalligi. Ya'ni bizga yoqqan yoqmaganiga qarab emas. Qay darajada Allohni maqtovini o'z ichiga olganiga qarab o'shani afzalligi bo'ladi. Shundan tushunasizki, asl ibodat Allohni maqtash. Ko'pchilik bundan g'ofil lekin. Asl ibodat Allohni maqtash, Alloh maloyikalarga ravo ko'rgan ibodat bu. Ya'ni Allohni maqtash degani ana shu zikr qilish. Ya'ni masalan ko'pchilik tushuna olmaydi-da, nega oddiy kalima haligi Buxoriyda kelgan hadis Subhanalloh bihamdi, Subhanallohil azim degan oddiy kalima mana. O'z hadisni uzun shu o'zida ham aytib qo'ygan, xafifatani alal lisan deb tilga yengilgina bir kalima. Nega shu kalima arshda og'ir? Mizonda og'ir deganim, ya'ni tarozida og'ir. Va yana nega rahmonga suyuklik? Masalan, qiyin emas-ku, o'z hadis o'zi aytib turibdi. Qiyin emas deyapti, tilga oson. Demak, rahmonga suyuklik ekanligi chunki asl ibodat ma'nosini o'z ichiga olgan. Asl ibodat nima o'zi? Allohni maqtash. Allohni buyuklash. Yolg'izlash uni, poklash. Asl ibodat shu o'zi. Ana shu narsani o'z ichiga olganligi uchun shu ikkita kalima osongina bo'lsa ham katta ibodatga aylanyapti. Tarozida og'ir rahmonga suyuklik deyapti. Ixlos surasi ham xuddi shunday. Masalan, Baqara surasining ichida ozmuncha ahkom bormi aslida? Qarasangiz. Baqara surasi hamma ahkom shuning ichida deyarli. Nega endi shu surani mana bu ajrga berilmayapti? Chunki u ahkom kimni foydasi u? Bandani foydasi ahkom. Allohga kerak emas-ku uni hukmi. Ya'ni u bandani qilgan ishi. Bu Ixlos surasidagi gaplar bo'lsa, Allohni maqtash. Allohga xos ibodat bu. Ya'ni Allohga bo'lgan to'g'ridan to'g'ri uni maqtash bo'lgan ibodat. Ana shu uchun bu sura hozir kichkina bo'lsa ham afzal bo'lyapti. Bu bizga o'sha ma'noni ochib beradi. Ibodatda ya'ni o'zimizni tarozimiz bilan o'lchash emas, u Alloh o'zi tushirgan tarozi bilan o'lchash kerakligini. Hadi suratul karima al-jalila tashmilu tashmalu tawhid al-i'tiqod va al-ma'rifa. Bu tawhid tusiga olyapti. E'tiqod, ma'rifat tawhidini. Rabb taologa isbot qilish kerak bo'lgan ma'nolarni, yolg'izligini, shirk kezitligi va Allohga isbot qilingan samat behojatligini, jamiki kamolatlarni o'tishga olganini, bolasi otasi yo'qligini, bu uni lozimidan behojatligi kelib chiqadi boladan otadan va unga tengi yo'qligini, bunga o'xshashligi yo'qligini o'z ichiga oladi va uni misli yo'qligini, uni raqibi yo'qligini o'z ichiga oladi. Ana shu uchun bular hammasi Qur'onning 3dan 1iga teng deyilgan. Ya'ni Ixlos surasi. Shuning uchun ba'zilar hozir tushunmaydi-da. Ana shu narsani ibodatni yoki shariati islomni faqat odamzodning manfaati deb o'ylab qolishlikdan bugun yomon bir toifalar kelib chiqyapti. Islom faqat odamzodning manfaati emas-ku, islom Allohni maqtash-ku. Islom dini asosiy maqsadi shuki Allohni buyuklash, Allohni maqtash, unga qo'yilgan nohaq sifatlardan uni poklash-ku islom aslida. Ana shuni tushunmagandan bugungi kunda islomni faqat bashariyatni deb foydasiz tushunib olishdan mana bu toifalar kelib chiqyapti. Qayerda bo'lsa foyda zarar odamlarga ziyon bo'lishi mumkin hozir. Mana hokimiyat tavhid haqida gapirsangiz, yo'q, gapirmayman deydi. Nega desa, hozir zarar bu odamlarga. Musulmonlarga. Ha, din faqat musulmonlarni foydasi uchungina kelganmi? Nimani gapirsa, shirkni gapirsa, yo'q, hozir shirkni gapirma, hozir zarar. Kufrni gapirsa, yo'q, kufrni gapirma, hozir zarar. Din faqat nima odamga kelganmi, nima Allohni u poklash degan narsa o'zi qayerda qoladi? Dinning asosiy maqsadi o'sha o'zi. Shuning uchun ham garchi masalan aytadi gohida, nima ish qilib berding? Tavhid deysan, tavhid deysan deydi. Mana hozir ko'pincha shunaqa tushuncha bor odamlar. Nima foyda olib kelding ummatga shu gaping bilan deydi. O'tirib olib quruq tavhid, tavhid deysan, shirk, kufr deysan, hamma olib kofirdan kofirga solasan, tog'ut deysan, hukumatni shirk deysan. Nima foyda olib kelding shunaqa qilib ummatga deydi. Din faqat senmi? Seni tinch o'tirishingmi? Foyda shumi faqat din? Mana maloyikalar ibodatini qilgan bo'lamiz bunda. Allohni buyuklagan bo'lamiz, hokim Alloh degan bo'lamiz, boshqaruvchi Alloh degan bo'lamiz, hukumat shirk desa, hukumat kufr desa. Alloh ustun degan bo'lamiz hukmdan ham, hokimdan ham. Va ular Allohni o'sha shirik bo'layotgan, Allohga hukmda shirik bo'layotganligidan Allohni pok degan bo'lamiz. Kofirni kofir degan bo'lsak, Allohni dushmanini
izhor qilgan bo'lamiz, o'zimizni unga dushman tutgan bo'lamiz. Bundan ortiq qanaqa foyda kerak yana? Malokalarda bo'ladi bu, Allohni poklash. Demak, maqsad ana shu bu gaplardan ya'ni. Hop. Annal a'mal yuktabu savobuha bi sababi ma yusahibuha min niyatin soliha. Amallar savobi unga qo'shilgan solih niyatga qarab yoziladi, deyapti. Demak, ikkita odam bitta amalni qilaveradi gohida. Lekin savobi unga qo'shilgan niyatga qarab o'zgaradi. Aytdiku, masalan, bitta odam qulhuvalloha hatto o'qiyapti. Lekin shu qisqa suraligi uchun o'qiyapti. Yonida ham bitta xuddi shu surani o'qiyapti. U qisqa suraligi uchun emas uni. U ichida o'shunga yaxshi ko'rganda muhabbat bo'lgan uchun o'qiyapti. Tamom, bu tamomiy boshqa odam bular. Ikkalasi bitta ishni qilyapti aslida, lekin boshqa odam. Mana bu sizni endi haligi masalaga qarab olib kiradi. Ibodat asli qalb ekanligiga. Ibodat asli nima? Qalb amalidan ibodat kelib chiqishligiga. Ya'ni o'shanga qarab ibodatingiz ajr ko'payadi, o'shanga qarab susayadi mana. Hop. Ya Nabiy sollallohu alayhi vasallam amro bisual anil qasti min tajriha. Rasululloh hozir mana shuni takror qilganda qasdni so'rashga buyuryapti. Nima maqsadda qildi? Ana shunga qarab keyin unga ajr duo qilinyapti. Annahu yanbaghi an yakuna ashabul wilayat wal qiyadat min ahli al-ilm wal fadl wad din. Boshliqlar ahli fazl, ahli ilm bo'lish kerak, deyapti. Hali shu narsani tushungan odamni ahli ilmni amir qilgandida Rasululloh. Annahu man ahabba sifatallohi va tazawwaqa halawata munajatihi biha, falloh ta'ala yuhibbuhu li'anna jazaa'a min jinsil amal. Kim Allohning sifatini yaxshi ko'rsa va Allohga munojat qilish halovatini totsa, Alloh ham uni yaxshi ko'radi, chunki amali jinsidan unga mukofot keladi. Buni ham o'shandan olyapti. Haligi odam ixlosni yaxshi ko'rgani uchun, Alloh tavhidini yaxshi ko'rgani uchun Alloh uni yaxshi ko'radi, deyapti. Bu yerda ham xuddi o'sha yuqorida ta'kidlangan ma'no bor-da. Bu odam ham hozir nima ish qilib berdi? Qulhuvallohat o'qiyapti mana. Ummatga nima foydasi tegdi masalan qulhuvallohat o'qiyotganini buni? Ha, to'g'ri, ummatga bir foydasi tegmagandir, lekin Allohni yaxshi ko'rgan ishini qildi. Tavhid. Shu uchun Alloh uni yaxshi ko'rdi. أن إخبار الوالي الأكبر عن أعمال الأمراء والأمة لقصد الإصلاح لا يعد وشاية ولا نميمة. كتب بادشاهك واليك أمير لرد إشلارنا خبر قليش خزمالكور لرد إشلارنا إصلاح مقصد ده بوسا بو جاب تشش يوكي مش ترقاتش سنلم ميدي دي يبت. يعني من قيدان علي يبت هلقى أدام لر أميرنا كيلب رسول الله كي چاقب بيرديو خير ده بوسا إخلاص توقي يبت بدوب قل والله حتى aslida bu mana hozir gap tashishku ko'rinishidan. Lekin maqsad bu yerda isloh. Ya'ni o'sha odamga nisbatan ko'nglida odamlarni gina kirib qolmasligi, shubha kirib qolmasligi. Agar demak birovga birovning gapini tashib kelishdan maqsadingiz isloh bo'lsa, bu gap tashishga kirmaydi, deyapti. Maqsadga qarab, mana qarang bu yerda ham. Maqsadga qarab qilinayotgan ish halollanib ketyapti yoki haromlanib ketyapti. Aslida gap tashish qanaqa og'ir gunoh. Lekin endi maqsad isloh bo'lsa gap tashishdan, u hech qanday yomon ish emas. Rasul sollallohu alayhi vasallam hozir buni hech koymadilar. Haligi maxfiylik darsida ham aytdik-ku. Ayg'oqchilik qiladi kelib Rasul sollallohu alayhi vasallamga sahobalar. Rasululloh u nega menga gap tashyapsan demaganlar, chunki unda sahobalar maqsadi isloh bo'lgan. U ikkita o'rtani buzish emas. Demak shunga qarab hal qilinadi. Xo'p, hadis o'qiyamiz. Hadis 99-chi hadis Jabir radhiyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam muozga aytgan ekanlar. Laula sallaita bi sabbih ismi robbikal ala wash-shamsi wa duhaha wallazi idha yaghsha fa innahu yusalli wara'akal kabir wa dha'if wa dhal haja. Haligi qissada muoz uzun o'qib o'rganliklarida muozni Rasululloh tanbih berib aytganlar. A sen va sabbih ismini o'qisang, wash-shamsini o'qisang, wallazini o'qisang bo'lmaydimi deganlar. Qisqa so'rlar mana. Chunki seni orqangda katta odam namoz o'qiydi, zaif odam o'qiydi, hojati bor odam namoz o'qiydi. O'shalar ro'yxatini qilyaptilar. Demak, boshliq odam ana shunaqa bo'ladi. Ya'ni o'zini qo'l ostidagilarda eng zaifiga qarab boshqaradi. O'zini atrofida o'tirib olgan 4 tariga qorni to'qqa qarab boshqarmaydi-da. Bugungi kunda hamma ummatni balosi shundan chiqqan mana. Aytayaptiki, mana hozir biz zo'r yashayapmiz deydi. Hamma yoq zo'r-ku deydi. Nima muammo deydi. O'tib ketgan Karim aytardi-yu mana. Qulaysanmi ochingdan deydi, Rossiyaga borib ishlaysan deydi. U hech kim o'lgani yo'q-ku deydi ochidan. Hamma zo'r-ku deydi. U tumshug'un tagida o'tirgan o'sha 4 ta qorin qo'yganini ko'rib gapiryapti. Hech kim ochidan o'lgani yo'q-ku, hamma yoq zo'r-ku deb.
aslida u ahmoqlikda u odam, ya'ni mana islomda qarang nima deyilyapti mana. Ha sen nima orqangda o'tirgan to'rtta haligi bahaybat bir pahlavonga qarab namoz o'qiysanmi orqangda? Turamiz biz, o'qing degan o'shanga qarab o'qiladimi? Yo'q, orqangda haligi o'tirgan hojati bor, zaif bor, kasal bor deyapti mana. Yosh katta bor deyapti. O'shani rioyasini qilib o'qiysan namozni deyapti. Aytdi-ku, namoz bu boshqaruv. Imom bu xalifa, bu amir, podshoh bu imom ya'ni. Xuddi shu siyosatni o'rgatyapti namozda mana. Sen unaqa orqangga qarab turgan ikkita farzandingga qarab o'qimaysan namozni. U eng zaifiga qarab o'qiysan deyapti. Bu yerda ham xuddi shunday boshqaruvda ham. Zo'rmiz deb orqada turgan to'rtta haligi haromxo'rga qarab gapirmaydi, zo'r ketyapti hammasi. Ichidagi eng zaif kambag'al bechoraning holatiga qarab o'lchanadi. U davlat qanaqa, adolat bilan ketyaptimi, zulm bilan ketyaptimi yani. Bu nafaqat endi biz buni tog'utlarga gapiramiz. O'zimizni ichimizdagi jamoatlarga ham xuddi shu gap gapiriladi. Bu narsa bizga ham hozirgi kunda yani shu ichga kirib boryapti jamoatlarda. Jihod jamoatlari bormi, boshqami? Zo'r-ku hammasi, nima bo'lyapti deydi. Ha, senga zo'r, seni atrofingdagi to'rtta odamga zo'r. Endi qancha odam qiynalyapti-ku. Zo'rda bo'lmaydi demak. Nimaga aytgan Umar roziyallohu anhu, Iroqda bitta tuya yiqilsa men qo'rqaman degan. Alloh meni qiyomatda tiriltirib, nimaga tuyaga yo'lni to'g'irlab bermading deb so'raydi degan. Tuyaga. Odamlar o'lyapti ochidan, odamlar qiynalyapti. Ha, to'g'ri, toqat yetgancha qiladi. Demak, o'shanda zo'r-ku demaslik kerak og'iz ko'pirtirib. Ha, toqatim yetgancha qilyapman deyish kerak. Muammo o'shanda, hech haligi aybni ko'rmasdan zo'r-ku hamma narsa deyish. Bu o'sha islomdagi boshqaruv siyosatiga teskari narsa bu. Payg'ambarimizga xabar yetdi, namoz qiroatni uzun qilyapti ekan imom o'tib qavmiga. Shunda payg'ambarimiz yengilroq o'qi dedilar, modomiki imom bo'lsang. Unga misol qilib aytdilar, o'rtacha qisqa suralarda sabbesmani o'qi va shamsni o'qi va zuha va layli o'qi dedilar. Li'annahu ya'tamu bihi al-kibarul masnun, yosh kattalar seni orqangda iqtido qiladi, zaiflar iqtido qiladi, hojati borlar iqtido qiladi. Ularga uzun o'qish mashaqqat. Ularga yumshoqroq bo'lgin dedilar. Rioyasini qilgin, yengillatgin dedi. Ammo kishi musulmon yolg'iz o'zi namoz o'qisa xohlaganicha uzun qilsin. Aslida Muoz kim? Radiyallohu anhu. Muoz radiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, qiyomatda ulamolarni amiri bo'lib keladi deganlar. Qarang. Muoz ulamolarni amiri deganlar. Butun ummatni olimlarini amiri Muoz radiyallohu anhu. Faqih bo'lgan, juda katta faqih bo'lgan Muoz radiyallohu anhu. Olim bo'lgan, sahobalarning eng olimlaridan bo'lgan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qozi qilib jo'natganlar u kishini ko'p joyga. Demak, endi qarangki, ana shu Rasululloh ulamolarni amiri degan Muoz ham xato qiladi kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa o'sha Muoz ham hikmatsizlik qilib qo'yadi. Ana shu Muoz ham kerak bo'lsa, ulamolarni amiri, sultoni degan odam ham. Endi shu bilan endi tamom bo'yinidan mag'zuvani ag'dariboriladim boshidan shuni. Hikmatsizlik qildi deb mana. Himmatsizlik qildi. Hatto shu darajadaki Rasululloh unga qarab nimadilar? Afatdan ulanda, sen fitnachimisan deganlar. Olim odam ham fitnachi bo'lib qolishi mumkin ekan. Ko'ryapsizmi mana? Olim odam fitnachi bo'lib qolishi mumkin ekan. Endi u olimligini uni yuvorilmaydi birdaniga. Olim odam hikmatsizlik qilib qo'yishi mumkin ekan. Endi u bilan yuvorilmaydi uni olimligini. Ha, shu ishni qildi deyiladi. Alloh kechirsin. Umid qilinadi o'shancha yaxshiligi evaziga Alloh uni o'sha xatosini yuvorsin. Bu narsani tushunmaslik ikki xil toifani keltirib chiqaryapti. Olimlar haqida o'ta g'uluv ketuvchi bir toifa, ul quruq hammasini olib yopishib yuborib mutaassiblar mana Abu Hanifa xato qilamiz deb o'yladi. Mos xato qilganda Abu Hanifa rahimahulloh nega xato qilmaydi? Yoki bir toifasi chiqadi keyin, bitta xatosi uchun og'dariboradigan mag'zuvani bo'yinda. Butunlay chetga surib tashlaydiganlar. Rasululloh chetga surib tashladimi, shu bilan Mosni tamom ishdan bo'shatib endi yo'qoldim. Olimlik safidan o'chirib yubordimi Mozni? Yo'q, qoldi shu joyida Moz. Ana shu uchun aslida haligi Mozni o'zi aytganda, hali mashhur gapi bor biz uni sharhlagandik e'tiqod kitobida. Vattaqu zayqatal hakim degan. Hakim bir olim odamni qoqilishidan ogoh bo'linglar. Ya'ni u qoqiladi degan. Lekin la yana ayanna bika zalika anhu degan. Seni bu undan uzoqlashtirib qo'ymasin va qovun tushirdi deb. Chunki u ertaga qaytadi yana degan. Sen bo'lsa o'sha bilan mahrum bo'lasan yaxshilikdan. Qovun tushirdi deb o'sha boshingga baloga yetasan, ya'ni jaholatni bo'yningga olasan. Hozirgi kunda ana shu ummatni jaholatga olib kelgan narsa.
bitta olimni olib chiqsangiz uni unday deydi, buni olib chiqsangiz buni bunday deydi, hammani aybini topib keyin usta mag'zon og'darib uni ilm olgisi kelami keyin u kelmaydi, ilm olgisi kelmaydi uni. Keyin bu odam masalan oradan 10 yil o'tib bu xatolardan tavba ham qilgan bo'ladi, kerak bo'lsa u kerak bo'lsa boshqa narsalarni o'qib o'rganib katta haqiqatdan bir olim ham bo'lib ketadiyamki, u hali ham o'sha 20 yilki xatosini ushlab buni xato gapi bor deb o'zini mahrum qilib yuribdi undan. Ana mahrumlik qayerdan kelib chiqadi? Ana shunaqa qilib yurgan bo'ladi u. Ana shuni aytgan mozozillarni, ana shunaqa o'zi boshidan kechirib chiqqanda o'sha holatlarni mo'oz, shuning uchun aytib ummatga o'sha narsani ogohlantirib ketgan mana. Ulamolarda bu narsa tarixda bo'lgan, bunaqa insof bu bugun yo'qoldi bu odamlarni ichida. Hamma olimlarda tarixda bo'lgan bu narsa. Masalan Imom Zahabiy Siyar kitobida o'qisangiz olimlarni keltiradi, lekin o'sha haligi noto'g'ri tomonida haqiqatdan yozib ketadi. Masalan Abu Hanifa rahimahullohni imom katta faqih deb ko'klarga ko'tarib oxir hadisda hech kim emas deb ketgan. Nima bo'libdi endi shunaqa bo'lsa? Bor gap gapirgan mana. Boshqa imomlarda ham xuddi shunaqa. Bunaqa nimalar ko'p, ya'ni ulamolarda nafaqat Abu Hanifa rahimahullohni. Men faqat Abu Hanifa rahimahullohga ta'na qilmayapman bu yerda. Umuman Siyarda o'qing Imom Zahabiyni Siyar kitobini. Aksar odamlarda shunaqa. Voy, ko'kka ko'taradi. Bir nima deb o'ylaysiz? Endi haligi zo'r ekan deb turganingizni oxir aytib qo'yadi. Mana sohada lekin hech kim emas bu odam deb ketadi. Bu unga ta'na emas, ummatni ogohlantirish o'sha sohada unda zaiflik bor. Bugun ham xuddi shunday, masalan olimlar ko'kka ko'tarasiz, Ibn Boz deysiz, Ibn Usaymin deysiz, Alboniy deysiz. Zo'r hadisda, fiqhda, boshqada. Lekin haqiqatdan jihod sohasida, fiqhul jihatda, u narsada ular haqiqatdan gapi olinadigan darajadagi nimasi yo'q. Gaplardan his qilasiz buni ularni. U odamni o'rniga qo'yish u, hech qanaqa uni yerga urish yoki nima qilish emas bu narsa. Bergan fatolardan, o'sha tutgan uslublardan shu ko'rinadi. Ha, bu faqat o'shanda ikki tomonni biri bo'lib qolmaslik kerak. Yo u juda ko'kka ko'tarib yuboruvchi yoki juda shu uchun endi uni yer bilan bitta qittashib, masalan, takfir beribdi-ku hozir Ibn Bozga, Ibn Usaymiyga, Alboniyga shu uchun. Fatolari uchun, jihod sohasi juda qaltis bergan fatvolari uchun. Bu endi takfir beribdi bir tomoni. Bu ham noto'g'ri albatta. Xo'p, al-ahkam lahuzun hadis. أن المتوسط في القراءة في الصلاة هذه السورة المذكورة في الحديث وهم صريحة. تمك أن شخص أوتس سورة أوقش كريك إمام زيف لا دراية قلش كريك نماز ده أرقى ديك لا خالاتنا دراية قل بينجل لاتش كريك ودم لك يمشالي بلان سياسة قلش كريك سياسة الرشيدة التي تحبب إليهم ولايتهم وعمالهم وشو باشلغ لارد إشلارنا يخشكو رستيديان قلب دراية قلش كريك فيغمامز جزال تعلم لاره ويمشالي لاره Mo'azga ta'rif sig'asida xitob qildilar. Endi bu rivoyatdan olyapti. Ya'ni qani sen surlarni o'qisang, falola sollayta deyaptilar-da, ya'ni. Ana surlarni o'qisang bo'lmasmidi deyaptilar. Hop, ra'fatuhu sasan bi ummatihi lasiyama du'afa minhum va ashabil hajat, ummatga rahmdilliklari, zaif va hojat egalariga xususan deyapti. Mana bu yerda ham o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki sifati jamlangan. Masalan, yumshoqlik va o'z o'rnida qattiqlik. Bu ikki sifat albatta bo'lishi kerak. Hozir qarang, shu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mo'az roziyallohu anhu yumshoqlik qilsalar, ya'ni Mo'azga qattiqqo'llik qildilar. Bir rivoyatda ko'rinmagan bilan boshqa rivoyatda kelgan bu afatdan anta deganlar. Fitnachimisan san deganlar. Qattiqqo'llikmi bu Mo'azga nisbatan? Xo'p, lekin orqadagilarga nisbatan nima? Ha, zaif bor orqangda, bechora bor, kasal bor, ularga nisbatan yumshoqlik bo'linyapti. Mana qarang, bir voqeaning o'zida ham qattiqqo'llik, ham yumshoqlik. Albatta bu kerak. Chunki hozir Mo'azga ham yaxshi gapirsalar, bu ta'sir kuchini yo'qotadi. Ta'sir kuchini yo'qotadi. Ya'ni Mo'azni shu radhiyallohu anhu esidan chiqmaydigan qilib qolishligiga sabab bo'lgan shu qattiq gapirish. Va o'sha Mo'az roziyallohuga o'xshab shunaqa o'zini quvvatiga ishonib uzun o'qiyman degan boshqa imomlarga ham qattiq tanbih bo'lgan o'sha. Qiyomatgacha o'sha zikr qolgan. Shuning uchun ham Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sifatlarida ikki sifatni jamlab keltirgan, sahobalar sifatlarida ham. Ya'ni ham qattiqqo'llik, ham yumshoqlikni jamlab keltirgan. Ulamolar aytishadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Sirojon Munir deyiladi. Sirojon Munir deyiladi, to'g'rimi? Sifatlarida kelgan bu Rasulullohni Sirojon Munir deb kelgan.
nimaga endi shu ikki sifat kelgan desa, sirojan munira. Quyoshni Alloh taolo Qur'onda sirojan va haja deb keltiradi. Siroj deydi Qur'on quyoshni, ya'ni kuydiradi. Quyosh nima qiladi? Siroj, ya'ni kuydiradi. Siroj chiroqqa ham aytadi-da, shamchiroq yoqsa kuydiradi. Ana o'shuning uchun siroj deydi. Va oyni bo'lsa, Qur'onda Alloh taolo qomora munira deb oyni munir deb keltiradi. Chunki siroj degani kuydirib yoritish degani, munir degani kuydirmasdan yoritish degani. Haqiqatda shunday. Quyosh nima qiladi? Kuydirib yoritadi. Oy bo'lsa kuydirmasdan yoritadi. Oy nuri hech kimni kuydirmaydi-ku. Endi Rasul sollallohu alayhi vasallamning sifatida ana shu ikki sifat ham kelgan. Rasulullohni siroj va munir deyiladi. Nega desa, kuydirish kerak bo'lgan joyda kuydiradi. Kuydirmasdan yoritish kerak bo'lgan joyda yoritadi. Quyosh bilan oy sifati jamlangan.